assalomu alaykum azizlar kuzatib borayotganingiz voydod kanali bugungi videolroligimizda mirziyoyevning moskvaga tashrifi rejada bo'lmagan tayyor bo'lsangiz videorolikni boshladik avvalroq o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning rossiya federatsiyasiga joriy yil beshinchi fevraliga mo'ljallangan tashrifi yoz oylariga qoldirilganligi haqida xabar bergan edik mazkur masala yuzasidan rossiya federatsiyasi prezidenti matbuot kotibi dmitriy peskov bayonot bilan chiqdi uning qayd etishicha avvaldanoq tashrif rejasi bo'lmagan beshinchi fevralda bo'lishi rejada bo'lmagan shu bois ham tashrif kechiktirilishi haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas bu noto'g'ri ma'lumot deydi peskov mirziyoyevning beshinchi fevralga regida... rejalashtirilgan tashrifi kechiktirildimi degan savolga javoban eslatib o'tamiz ikki ming o'n to'qqizinchi yil oxirida o'zbekiston respublikasi tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari ilhom nematov ria novostiga xabar bergan intervyusida o'zbekiston respublikasi prezidentining rossiyaga ikkinchi tashrifi ikki ming yigirmanchi yilning beshinchi fevraliga rejalashtirilgani haqida aytgan edi agarda siz o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz omad sсылкаsi opisaniyada intervyuda nematov mirziyoyev o'zbekiston va rossiya o'rtasidagi munosabatlarning har tomonlama rivojlanishi va mustahkamlanishiga katta e'tibor qaratishni alohida qayd etgandi o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev esa joriy yilning o'n oltinchi yanvar kuni mamlakatga tashrif buyurgan rossiya federatsiyasi tashqi ishlar vaziri sergey lavrov bilan uchrashuvda tashrif fevraldan iyun oyiga ko'chirilganligini aytgan edi shu bilan birga video videoroligimiz o'z nihoyasiga yetdi agarda video roligimiz sizga yoqgan bo'lsa layk like bosing va bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang bundan da qiziqarli roliklarni bizning kanalda kutib qoling xayr salomat bo'ling